O'zimga tegishli uyim joyim va maskanim bo'lishini istayman deganlar, shu yerdamisiz? Sizga bugun shunaqangi mo'jizakor asmolardan ilinamizki, nasib etsa, ixlosingiz va samimiyatingiz bo'lsa, albatta niyatingizga erishasiz. Demak, ya Basit, Allohdan mol davlat, uy-joy va daromad istagan barchaga taklif qilamiz. Hatto yopilgan eshiklarni ochuvchi asmolarni birinchi safida turadi. Abjad soni 72 ga teng. Ya Hakam, bir maqsad qo'yildimi, unga erishish yo'lida Allohning o'zi sizga yordam beradi. Uy xarid qilishlik uchun ham maqbul ism sifatlardan hisoblanadi. Abjad soni 68. Ya Malik, Maliki haqiqiy bo'lgan Allohning bu ismi har qanday narsaga erishishlik uchun o'zidan.